Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 172-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, aziz do'stlar, biz siz bilan birgalikda o'tgan oddiy zamon bilan bog'liq bo'lgan nazoratchi darslarimizda davom etamiz va ko'rib turganingizdek, biz siz bilan birgalikda 1000 ta misollarni tarjima qilib bo'ldik va yana ozgina qoldi, ya'ni 1,5 ming ta misollarni rejalashtirganmiz bu zamon bilan bog'liq va bundan keyin umumiy 3 ta biz siz bilan birgalikda o'rgangan present simple, future simple va past simple zamonlari bilan bog'liq bo'lgan 3 ming ta so'zlarni keyingi nazorat ishi darslarimizda tarjima qilib chiqish rejalashtirilgan. Bu esa bizga o'tgan darslarimizni mustahkam xotiramizda qolishini ta'minlash uchun juda ham zarur hisoblanadi. Ya'ni amaliyot darslari juda ham muhim darslar. Shuning uchun ham albatta maslahat beraman, har bir amaliyot darslarimizni ham kuzatib borishingizni va albatta o'z natijalaringiz haqida darslar davomida izohlar qoldirib borishni ham unutmang. Demak, aziz do'stlar, davom etamiz va tarjima qilamiz. Men boshqa joyga borishni afzal ko'rdim. Men afzal ko'rdim. I preferred borishni. To go boshqa joyga. To another place. Men boshqa joyga borishni afzal ko'rdim. I preferred to go to another place. O'g'il bolaga nisbatan uning puli bor edi. Ya'ni unda bor edi. He had pul money. Uning puli bor edi. He had money. Bu dars 10 daqiqa oldin boshlangan. Bu dars this lesson boshlangan. Started 10 daqiqa oldin. 10 daqiqa 10 minutes oldin ago. Bu dars 10 daqiqa oldin boshlangan. This lesson started 10 minutes ago. Bizning darslarimiz vaqtida boshlandi. Bizning darslarimiz our lessons boshlandi. Started vaqtida. On time. Bizning darslarimiz vaqtida boshlandi. Our lessons started on time. O'g'il bolaga nisbatan u o'sha odamni o'ldirdi. U o'ldirdi. He killed o'sha odamni. That person. U o'sha odamni o'ldirdi. He killed that person. Biz bunday so'zlar bilan albatta televizorda va yoki radioda, gazetada to'qnash kelishimiz mumkin. Shuning uchun ham bunday so'zlarni ko'rib chiqyapmiz. Davom etamiz. Bu qiziqarli bo'lmagan edi. Bu bo'lmagan edi. It wasn't qiziqarli. Interesting. Bu qiziqarli bo'lmagan edi. It wasn't interesting. O'g'il bolaga nisbatan u o'zining savolini takrorladi. U takrorladi. He repeated o'zining savolini. His question. U o'zining savolini takrorladi. He repeated his question. Men o'z kalitlarimni yo'qotdim. Men yo'qotdim. I lost o'z kalitlarimni. My keys. Men o'z kalitlarimni yo'qotdim. I lost my keys.
Sende biron bir muammolar bor edimi? Sende bor edimi? Did you have biron bir any muammolar problems? Sende biron bir muammolar bor edimi? Did you have any problems? Biz o'z muammolarimiz haqida suhbatlashdik. Biz suhbatlashdik. We talked o'z muammolarimiz haqida. Haqida. About o'z muammolarimiz. Our problems. Biz o'z muammolarimiz haqida suhbatlashdik. We talked about our problems. So'zlarni qaytaramiz. I preferred to go to another place. He had money. This lesson started 10 minutes ago. Our lesson started on time. He killed that person. It wasn't interesting. He repeated his question. I lost my keys. Did you have any problems? We talked about our problems. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. O'g'il bolaga nisbatan u bu pullarni ishlab topmadi. He ishlab topmadi. Didn't earn bu pullarni. This money. U bu pullarni ishlab topmadi. He didn't earn this money. O'g'il bolaga nisbatan u 2 million dollar sarmoya kiritdi. U sarmoya kiritdi, ya'ni investitsiya qildi. He invested 2 million dollar. 2 million 2 million dollar dollars. U 2 million dollar sarmoya kiritdi. He invested 2 million dollars. O'g'il bolaga nisbatan u vino ichmadi. U ichmadi. He didn't drink vino wine. U vino ichmadi. He didn't drink wine. O'g'il bolaga nisbatan u uyga juda kech qaytdi. U qaytdi. He came uyga. Home juda kech. Very late. U uyga juda kech qaytdi. He came home very late. Men o'g'il bolaga nisbatan unga qo'ng'iroq qilishim kerak edi. Ya'ni menga kerak edi. I needed qo'ng'iroq qilish to call unga him. Men unga qo'ng'iroq qilishim kerak edi. I needed to call him. Men buni keyinroq qilishni afzal ko'rdim. Men afzal ko'rdim. I preferred qilishni buni to do it keyinroq later. Men buni keyinroq qilishni afzal ko'rdim. I prefer to do it later. Biz u yerda uchrashdik. Biz uchrashdik. We met u yerda there. Biz u yerda uchrashdik. We met there. Sen u yerda nimani ko'rding? Nimani? What? Sen ko'rding? Did you see u yerda there? Sen u yerda nimani ko'rding? What did you see there? Men buni tushunmadim. Men tushunmadim. I didn't
Understand buni it. Men buni tushunmadim. I didn't understand it. Men juda optimistik edim. Ya'ni men bo'lgan edim. I was juda optimistic. Very optimistic. Men juda optimistik edim. I was very optimistic. Juda yaxshi so'zlarni qaytaramiz. He didn't earn this money. He invested $2 million. He didn't drink wine. He came home very late. I needed to call him. I preferred to do it later. We met there. What did you see there? I didn't understand it. I was very optimistic. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Bu menga yordam bermadi. Bu yordam bermadi. It didn't help menga me. Bu menga yordam bermadi. It didn't help me. O'g'il bolaga nisbatan u mendan bu savolni takrorlashimni so'radi. U so'radi. He asked mendan me takrorlashimni. To repeat bu savolni, this question. U mendan bu savolni takrorlashimni so'radi. He asked me to repeat this question. O'g'il bolaga nisbatan u o'zining biznesini sotdi. U sotdi. He sold o'zining biznesini. His business. U o'zining biznesini sotdi. He sold his business. Men ba'zi so'zlarni esladim. Men esladim. I remembered ba'zi so'zlarni. Some words. Men ba'zi so'zlarni esladim. I remembered some words. Bu uzoq edimi? Ya'ni bu bo'lgan edimi? Was it uzoq, far? Bu uzoq edimi? Was it far? Bunga nisbatan javob. Yo'q, bu yaqin edi. Yo'q. No. Bu bo'lgan edi. It was yaqin, near. Yo'q, bu yaqin edi. No, it was near. Was it far? No, it was near. Ular o'zlarini juda yomon tutishdi. Ular o'zlarini tutishdi. They behaved juda yomon. Very badly. Ular o'zlarini juda yomon tutishdi. They behaved very badly. O'g'il bolaga nisbatan u bu hujjatni yo'qotdi. U yo'qotdi. He lost bu hujjatni. This document. U bu hujjatni yo'qotdi. He lost this document. Mening do'stim meni kutdi. Mening do'stim. My friend meni kutdi. Waited for me. Meni do'stim meni kutdi. My friend waited for me. O'g'il bolaga nisbatan u juda keksa edi. Ya'ni u bo'lgan edi. He was juda keksa. Very old.
U juda keksa edi. He was very old. Bu haqiqatdan ham aniq bo'lgan edi. Bu bo'lgan edi. It was haqiqatdan ham aniq. Really obvious. Bu haqiqatdan ham aniq bo'lgan edi. It was really obvious. So'zlarni qaytaramiz. It didn't help me. He asked me to repeat this question. He sold his business. I remembered some words. Was it far? No, it was near. They behaved very badly. He lost this document. My friend waited for me. He was very old. It was really obvious. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Senda bu ma'lumot bor edimi? Senda bor edimi? Did you have bu ma'lumot? This information. Senda bu ma'lumot bor edimi? Did you have this information? Bizning sayohatimiz juda charchagan edi. Ya'ni, bizning sayohatimiz our trip bo'lgan edi. Was juda charchagan. Very tiring. Bizning sayohatimiz juda charchagan edi. Our trip was very tiring. Men ba'zan musiqa tinglardim. Men ba'zan I sometimes tinglardim. Listened musiqa to music. Men ba'zan musiqa tinglardim. I sometimes listened to music. Bu kamroq turar edimi? Bu turar edimi? Did it cost kamroq less? Bu kamroq turar edimi? Did it cost less? Men deyarli o'z ishimni tugatdim. Men deyarli I almost tugatdim. Finished o'z ishimni. My work. Men deyarli o'z ishimni tugatdim. I almost finished my work. Sen bu narsa haqida xavotirlandingmi? Sen did you xavotirlandingmi? Worry bu narsa haqida, haqida. About bu narsa, this thing. Sen bu narsa haqida xavotirlandingmi? Did you worry about this thing? Biz tez-tez o'z muammolarimiz haqida gaplashdik. Biz tez-tez we often gaplashdik. Talked o'z muammolarimiz haqida. Haqida about o'z muammolarimiz our problems. Biz tez-tez o'z muammolarimiz haqida gaplashdik. We often talked about our problems. Men bu mamlakatga o'tgan yil tashrif buyurganman. Men tashrif buyurganman. I visited bu mamlakatga. This country o'tgan yil. Last year. Men bu mamlakatga o'tgan yil tashrif buyurganman. I visited this country last year. Biz haqiqatdan ham haq bo'lgan edikmi? Biz bo'lgan edikmi? Were we haqiqatdan ham haq?
Really? Right? Biz haqiqatan ham haq bo'lgan edikmi? Were we really right? Men ularga yordam berishga harakat qildim. Men harakat qildim. I tried yordam berishga. To help ularga them. Men ularga yordam berishga harakat qildim. I tried to help them. So'zlarni qaytaramiz. Did you have this information? Our trip was very tiring. I sometimes listened to music. Did it cost less? I almost finished my work. Did you worry about this thing? We often talked about our problems. I visited this country last year. Were we really right? I tried to help them. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Sen o'z xotirangni qanday mashq qildirding? Qanday? How? Sen mashq qildirding? Did you train o'z xotirangni? Your memory. Sen o'z xotirangni qanday mashq qildirding? How did you train your memory? Sen rozi bo'ldingmi yoki yo'qmi? Sen rozi bo'ldingmi? Did you agree yoki yo'qmi? Or not? Sen rozi bo'ldingmi yoki yo'qmi? Did you agree or not? Men bu ingliz tili video darslari tufayli o'z nutqimni grammatika va tinglashni yaxshiladim. Men yaxshiladim. I improved o'z nutqimni. My speaking grammatika grammar va tinglashni and listening bu ingliz tili video darslari tufayli thanks to bu ingliz tili video darslari these English video lessons. Men bu ingliz tili video darslari tufayli o'z nutqimni grammatika va tinglashni yaxshiladim. I improved my speaking, grammar and listening thanks to these English video lessons. Bu o'g'il bolaga nisbatan uning xohishi edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was uning xohishi. His wish. Bu uning xohishi edi. It was his wish. Bu nimadir maxsus narsa edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was nimadir narsa. Something. Maxsus. Special. Bu nimadir maxsus narsa edi. It was something special. Men o'g'il bolaga nisbatan uning ismini esladim. Men esladim. I remembered uning ismini. His name. Men uning ismini esladim. I remembered his name. Sen o'g'il bolaga nisbatan u bilan qayerda uchrashding? Qayerda? Where? Sen did you uchrashding u bilan? Meet him. Sen u bilan qayerda uchrashding? Where did you meet him? Nega bu shunchalik charchagan edi? Ya'ni nega? Why bu bo'lgan edi? Was it shunchalik charchagan? So tiring.
Nega bu shunchalik charchagan edi? Why was it so tiring? Sen bunu mükemmel kıldın. Sen kıldın bunu. You did it mükemmel perfectly. Sen bunu mükemmel kıldın. You did it perfectly. Oğul balaga nisbatan u, kız balaga nisbatan uni juda ham sevardi. U sevardi. He loved uni, her juda ham so much. U uni juda ham sevardi. He loved her so much. So'zlarni qaytaramiz. How did you train your memory? Did you agree or not? I improved my speaking, grammar and listening thanks to these English video lessons. It was his wish. It was something special. I remembered his name. Where did you meet him? Why was it so tiring? You did it perfectly. He loved her so much. Aziz do'stlar, barchangizga katta rahmat. Navbatdagi 172-chi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi yangi darslarda ko'rishguncha, xayr.